Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda Munisa Rizayevaning barcha savollarga to'liq va aniq javoblarini sizlarga havola etamiz. O'ziga xos qirralarga ega bo'lgan va o'ziga xos imijda va yo'nalishda ijod qilib borayotgan Munisa Rizayeva haqida turli xil mishmishlar yuzaga kelgan edi. Xonanda bu haqida intervyularining birida batafsil to'xtalib o'tdi. Marhamat, ushbu intervyu bilan siz ham tanishing. Intervyu quyidagicha boshlangan. Onda-sonda ko'rishib turadigan bir tanishimning tilidan Munisa Rizayeva degan ism hech tushmaydi. Go'yoki u Munisa bilan do'st, har kuni birga emish. Aytishicha Rizayeva undan tez-tez qarz ham so'rab turar ekan. Nahot xonandaning birovdan qarz so'rashga ehtiyoji bor. Intervyuga shu o'yda borgan emasmanmi? Munisadan o'sha odam haqida so'radim. U esa tanimasligini aytdi. Shunda qo'shiqchi Rizayevaning bugungi mashhurligi va ana shu tanilish ortidagi topish va yo'qotishlar, tuhmat va buxtonlarni esladim. Bularning bari xonanda qizning oyog'idan chalishga bo'lgan intilish emasmi? Axir odamlarni mashhur qo'shiqchi bilan yaqindan tanish ekaniga ishontira olganlar, ertaga u haqidagi g'iybatlarga ham bizni bemalol ishontirishi hech gap emas. Jurnalist, jizzakiligingiz ko'p hollarda sizga bo'lgan munosabatning o'zgarishiga sabab bo'lyapti. Shunday fikrda emasmisiz? Buni rad etmayman. Nima qilay? Ko'ra bila turib yolg'on gapira olmayman. Artistlik qila olmayman. Men sahnada artist bo'lishim, o'zimga yuklangan vazifani qoyil maqom bajarishim mumkin. Lekin real hayotda buni epla olmayman. Shundoq ham yon atrofimda soxta, mablag' va mansab uchun hech nimadan qaytmaslikka tayyor odamlar kam emas. Avvaldan aytib qo'yay, bu balki Yevropada o'qishning ta'siridir, deb o'ylayotgan bo'lsangiz adashasiz. Chunki men xorijda o'qiganim bilan o'zbek oilasida tug'ildim, tarbiya oldim. Tomirimda o'zbek qoni oqyapti. Milliy urf-odatlarimiz, an'analarimizni yaxshi bilaman. Va yana shuni ham aytishim kerakki, odamlarning ko'ziga qarab turib, yolg'on so'zlamayotganimdan, dilimdagini tilimga chiqara olganimdan g'ururlanaman. O'zingizga nisbatan shunday qilishsa-chi? Misol uchun, Madina Mumtozning tug'ilgan kunida xonanda Umidaxon yoningizga kelib, "Nega siz bilan salomlashsam, nuqul indamay o'tib ketasiz?" degan ekan. Xo'sh, o'shanda qanday ahvolga tushgansiz? O'ylanib. Ha, bu voqea esimda. Ochig'i, Umida menga kelib bunday deyishini umuman kutmagandim. U qizga nisbatan hech qanday adovatim yo'q. O'shanda ham o'ziga buni tushuntirib aytganman va hammasini kelishib olganmiz. E'tirof 2013 taqdirlash marosimida Gulsanam Mamazoitova bilan o'rningizdan turib ko'rishaman deganingizda, u shunchaki salom qizlar deb o'tib ketdi. Shu voqeadan keyin konsertning oxirigacha chehrangiz ochilmadi. Jahli chiqib, nimasini aytasiz? Gulsanamdan umuman bunday munosabatni kutmagandim. Men o'zimdan kattaning ham, kichikning ham hurmatini joyiga qo'yaman. Mamazoitova bilan ko'p yaqin bo'lmasak-da, o'sha kuni u zalga kirib kelganida o'tirgan joyimdan turmay ko'rishni o'zimga ep bilmadim. Ammo u ehtiromimga yarasha javob qaytarmadi. Do'stlaringizni tez-tez almashtirib turasiz. Nega? Kim aytdi sizga menda do'st bor deb? Ba'zilardan chin do'st hamisha yaxshi yomon kuningda yoningda bo'ladi degan gapni eshitib qolaman. Menimcha yomon kunda emas, quvonchli kunda xursandchiligingga sherik bo'la olgan odam chin do'st. Har holda yomon kuningda yoningda bo'lib, ustida senga achinib, ichidan xursand bo'layotganlar emas. San'atga kirib kelganingizda Rayhon bilan do'stlashdingiz. Endi esa uning o'rnini Manzura egallagan. To'g'ri, shu paytgacha birgina do'stim bo'lgan. U ham bo'lsa Rayhon. Manzura opa bilan esa opa singildekmiz. Kerak paytda bir-birimizdan yordamimizni ayamaymiz. O'zaro maslahatlashamiz, fikr almashamiz. Ochig'ini aytsam, mening umuman do'stim yo'q.
Bolib o'tgan ishlardan keyin hech kimga ishonmay qo'yganman. Og'zi kuygan qatiqni ham puflab icharkan. Nima uchun siz va Rayhon o'rtasidagi munosabatlar buzilganida odamlar faqat Rayhonni tinglashdi. Holbuki sizning ham o'z haqiqatlaringiz bor edi. Nima demoqchiligingizni tushunib turibman. Men o'sha paytlar matbuotda chiqish qilib, o'zimni oppoq ko'rsatgim kelmadi. Chunki Yaratganning o'zi barini ko'rib turibdi. Xuddi ayib ish qilgan odamdek o'zimdan farishta yasashim, kimnidir qoralashim shart emas deb o'ylayman. Keyingi paytda siz borgan to'ylarning ko'pida janjal chiqayotgan ekan degan xabarni eshitib, bu xususda o'zingizga ham aytgan edim. Hatto poytaxtdagi Grand Plus restoranida bo'lib o'tgan janjalga o'zim guvoh bo'ldim. O'shanda biroz vazminlik qilganingizda vaziyat bunday tus olmasdi. Kechirasiz-u, siz o'sha yerda bo'lgan ekansiz. Bu holatni boshqacha baholashingiz kerak edi. Men to'ylardagi xitmirliklar san'atkorning yoniga kelib, uni obro'sizlantirishga urinishlarini tushunarman. Lekin u yerda gap onam, oilam shaniga borib taqaldi. Men bilan janjallashgan yigit ko'pchilikning ko'z o'ngida onam nomini qo'shib, meni haqorat qildi. Xo'sh, o'sha vaziyatda ham og'ir vazmin bo'lib turishim kerakmidi? Vaholanki, janjalni men chiqarganim yo'q. O'sha voqeadan keyin ma'murimga kelib aytdim. Agar to'y degani shunday bo'lsa, boshqa bormayman. Yoki meni to'yiga taklif qilayotganlar hurmatimga yarasha javob qaytarishsin deb tushunaman. Hurmat qilishganidan, yaxshi ko'rishganidan to'ylariga chaqirishadi. Lekin men qiz bolaman. Yigitlar bilan bu tarzda janjallashib yurishga tobim yo'q. Shukurki, tarbiyam shu paytgacha hech yerda pand bermagan. Munisa, sizning turli holatlardagi tasviringiz tushirilgan video va fotosuratlar qo'l telefonlari internet tarmog'i orqali tarqalib ketganidan keyin negadir bunga izoh berishni istamadingiz. Jim turishni afzal bildingiz. Balki gapirish payti kelgandir. Ha, menimcha ham shunday. Bilasizmi, bu tasvirlarni tarqatib yuborgan odamlar bilan qaytib ko'rishgim yo'q. Balki endi ularni umuman uchratmasman. Bunisi faqat Yaratganga ayon. Lekin vaqt o'tdi. Ular bu ishlarini nima maqsadda qilganlar? O'sha maqsadga erishdilarmi, yo'qmi? Bunisi ham menga qorong'u. Fursatdan foydalanib, men ularni allaqachon kechirganimni aytmoqchiman. Hech ham o'zimni oqlash niyatida emasman. Chunki har birimiz o'zimizga belgilangan taqdir yo'lini bosib o'tamiz. Ba'zida odam o'z taqdirini o'z qo'li bilan quradi deyishadi. Meni ma'zur tutasiz. Agar hamma o'z xohishi bilan hayotini o'zgartira olganida bu dunyoda baxtsiz odamning o'zi bo'lmasdi. Men o'zimga ishonadigan kuchli qizman. Hayotda bundan battar qiyinchiliklarni, yo'qotishlarni ko'rganman. Faqat ruhimni sindirmoqchi bo'lganlarga achinaman xolos. To'g'ri, o'sha video tasvirlar tarqalib ketgach kimdir kuldi. Kimdir mana endi munis san'atni tark etadi dedi. Lekin men nafaqat o'zim, balki sozanda yigitlarning ham rizqini yarim yo'lda qiyib ketishga haqqim yo'qligiga aqlim yetdi. Bir narsani aytishni juda ham istayman. O'sha paytlar men bilan surati tarqalib ketgan yigit bilan 5 yil uchrashib yurganmiz. Hatto to'yimiz bo'lishi kerak edi. O'sha noxushliklardan keyin to'yimiz to'xtadi. U o'z yo'lidan ketdi. Men qolaverdim. Kimningdir yoniga borib, janjal ko'tarmadim, nolimadim. Aybni boshqalarning gardiniga yuklamadim. Hammasini tan oldim. Jurnalist: Nazarimda Munisa Rizayevaga boshqalarning u haqida qanday fikrlashi qiziq emasdek, go'yo o'z madaniyatingizni yaratib olgandeksiz. O'zgalarning mushohadasiga qo'l siltaysiz. Bilasizmi, men xonandaman. Vazifam qo'shiq aytish. Shunday ekan, manzur kelsa qo'shig'imni tinglashsin. Shaxsiy hayotimni tahlil qilishlariga esa qarshiman. Insonning ota-onasi oldidagi javobgarligidan ko'ra
farzandi oldidagi mas'uliyati zalvorliroq nazarimda. Shu ma'noda yillar o'tib, ona bo'lsangiz, bolangizga bularning barini qanday izohlaysiz? Kechirasiz-u, vaqti kelib farzandlarimning yonida yuzim shuvut bo'ladigan ish qilganim yo'q. Kimning hayotida nimalar bo'lmaydi deysiz? Ayniqsa, bugungi taraqqiyot zamonida hech birimiz bunday narsalardan sug'urtalanmaganmiz. Odamlar o'zgaryapti. 80-yillardagi qizlar bilan bugungi kun qizlari o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Shunday ekan, yillar o'tgach farzandlarim ham meni to'g'ri tushunishadi va bu mavzu yuzasidan ortiqcha izoh talab qilishmaydi, deb umid qilaman. Munisa Rizayeva, turmushga chiqsa, sahnani tark etishi mumkinmi? Mumkin, aytyapman-ku, avvaldan hech narsa deya olmayman. Men risoladagidek oilaning farzandiman. Shu paytga qadar biror marta otamning ko'ziga tik qaramadim. Oila qurgach, umr yo'ldoshim nima desa, shu bo'ladi. Eshitishimizcha, onangiz saraton kasaliga chalingan ekanlar. Onam biroz betob bo'lib qolganida shifokorlar ko'rigiga olib borsak, shunday tashxis qo'yishdi. O'shanda bunga ishonmadim. Chunki bizning avlodimizda bu dard bilan og'riganlar bo'lmagan. So'ng boshqa shifokorlar qabuliga bordik va kasallik butunlay boshqa ekanini, xavotirga o'rin yo'qligini aytishdi. Shukurki, hozir onam soppa-sog', lekin o'shanda bu xabarni eshitib, yuragimning bir tomiri uzilib ketganday bo'ldi. Onamni qanchalar yaxshi ko'rishimni o'shanda his qildim. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.